Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana Farhod Mebeldan yana yangi yil aksiyasi boshlandi. Hurmatli obunachilar, 6 million, 5 million 800 minglik спальный komplektimiz Farhod Mebelda 5 million 100 ming so'm. Yana qaytarib o'taman, 5 million 100 ming so'm. 5 million 100 ming so'mni ichiga nimalar kiradi? Mana нижний теремок imiz 1.30 ga, balandligi 1.60 bo'lgan. Ikkala cheti eshik, o'rtasi mana tortmadan iborat. Eshiklarimiz ham доводчик mexanizmda bo'lgan. Shifonerimizga keladigan bo'lsak, 220 ga, balandligi 220 bo'lgan, ikki kupeligi, mana ichlari вешалка, bu tarafi вешалка, mana o'rtasi полка. Спальный mizga keladigan bo'lsak, спальный miz, mana спальный miz ham o'ta bejirim qilib ishlangan. 1.60 ga 210 matras, 3 yilga garantiyali ortoped prujinadan bo'lgan. Tumbalari ham mana o'ta нежный qilib ishlangan. Tumbalari ham tortmadan iborat. Qirg'oqlari PVH plastmas кромка, har doimgidek. Hurmatli obunachilar, kimga shunaqa спальный komplekt kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol pastdagi nomerlarga aloqa chiqaverasizlar.